kimyoviy bog'lanish 22 ikkinchi test oltingugurt to'rt xlorid va oltingugurt 2 xlorid molekulalari tarkibidagi markaziy atomning gibridlanish turini toping demak oltin gugurt to'rt xlorid xlor atomlari bilan ushbu ko'rinishda bog'langan bo'lsa markaziy atom oltingugurt bo'ladi oltingugurt 2 xloridda esa markaziy atom bunda ham oltin gugurt bo'ladi ikkita molekuladagi oltin gugurtlarni gibridlanishini topishimiz kerak gibridlanish bu nima demak atomlarni tashqi qavatdagi tashqi energetik qavatdagi demak orbitallari har xil energiyaga ge ega bo'lgan orbitallar o'zaro aralashib bir xil energiyaga ega bo'lib oladi masalan oltin gugurtga qaraydigan bo'lsak uch s ikki uch p to'rt bilan tugaydi to'g'rimi bu yerda uch s orbital bor va 3p uch pda uchta orbital bor 3s sdagi orbitallar va 3 p dagi orbitallar por energiyasi bir biridan farq qiladi gibridlangandan keyin esa hosil bo'lgan 4ta orbital bir xil energiyaga teng bo'lgan bo'ladi gibridlangandan keyin 4ta orbital hosil bo'ladi agar bularni hammasi gibridlanishda ishtirok etsa ushbu 4ta orbital ham gibridlanishda ishtirok etsa 4ta orbital hosil bo'ladi yana 4ta orbitaldan 4ta orbital hosil bo'ladi demak bu yerdagi hamma orbitali demak bitta s uchta p ishtirok etgani uchun hamma orbitallar sp uch orbitali bo'ladi demak to'rtta orbital ham sp uch bu ham sp uch bu ham bu ham s p uch demak, demak agar birontasi gibridlanishda ishtirok etmay qolsa uchta orbital ishtirok etsa uchta orbital hosil bo'ladi bu yerda ham faqat sp ikki orbitali hosil bo'ladi demak gibridlanish mana shunaqa har xil energiyaga teng bo'lgan orbitallar o'zaro qo'shilib bir xil energiyaga o'tib oladi demak orbitallarni sanashimiz kerak Xo'p, qanaqa orbital gibridlanishda ishtirok etadi qanaqa orbital gibridlanishda ishtirok etmaydi shuni bilishimiz kerak demak atomni sigma bog' hosil qilishda ishtirok etgan orbitali sigma bog' hosil qilgan orbitali gibridlanadi va gibridlanishda ishtirok etadi Plus, demak juft elektronga ega bo'lgan orbital mana bunaqa juft elektronga ega bo'lgan orbital sigma bog' hosil qila olmaydi va pi bog' ham hosil qila olmaydi. ya'ni bu to'lgan orbital hisoblanadi bu bog'lanishda ishtirok etmaydi deb qaraladi agar toq elektron juftlashishi kerak bo'lgan nazariya bo'yicha qaraydigan bo'lsak Xo'p, demak mana shu ikkalasini qiymatini hisoblasak gibridlangan orbital soni kelib chiqadi nechta sigma bog' hosil qilgan orbital va juft elektron turgan nechta orbital borligini Xo'p, masalan oltin gugurt 4 xloridga qaraydigan bo'lsak oltin gugurt 4 xloridda qanday bo'lgan oltin gugurtni tashqi qavatida 6 ta elektron bor 6 ta elektron bor to'g'rimi demak p bog' hosil qilishda ishtirok etgan orbital mana p bog' hosil qilishda ishtirok etgan orbital gibridlanmaydi esimizdan chiqarmasligimiz kerak oltin gurtni tashqi qavatida ta elektron bo'ladigan bo'lsa ko'rib turibmiz 4 ta sigma bog' bor mana bu sigma bog' bu ham sigma bog' bu ham sigma bog' va bu ham sigma bog' demak 4 ta sigma bog' hosil qilishda ishtirok etgan orbitali e, elektroni ketdi demak ikkita elektron qoldi to'g'rimi sigma bog' hosil qilishda orbitallar qanday bo'ladi bu yerda xlor bilan juftlashish kerak bo'lsa agar bitta elektron bitta orbitalda joylashgan bo'ladi bu mana bunaqa ko'rinishda va toq bo'ladi sigma bog' hosil qilolmaydi bo'lmasa agar juft elektron bo'lsa demak to'rtta orbital demak sigma bog' hosil qilishda ishtirok etdi degani bu va yana e, ikkita elektron qoldi bu pi hosil qilishda ham ishtirok etmayapti ya'ni pi bog'lay ham yo'q demak bitta variant qoladiki bu ikkita elektron bitta orbitalda juft holatda bo'lishi kerak demak to'rtta mana bunaqa sigma hosil qilishda ishtirok etgan orbital bor va bitta juft elektronga ega bo'lgan orbital bor demak ko'rib turibmizki bu yerda nechta bo'ldi beshta orbital gibridlanishda ishtirok etdi siz aytishingiz mumkin oltin gugurt 3 s ikki uch p 4 bilan to'kaydiku uchs ikki uch p 4 ga qaraydigan bo'lsak o'zi hammasi bo'lib to'rtta orbital bo'lsa beshinchi orbital qayerdan kelishi mumkin deb oltingugrtni uch ds ham bor hali bo'sh bo'lib turgan mana shunga elektronlarni ko'chirib o'tkazish mumkin va bularni bir nechtasidan bitta yoki bir nechtasidan foydalanishi mumkin hozir bu yerda ko'rib turibmiz demak bitta d dan foydalangan ya'ni mana bu to'rtta orbital s va p pa va bitta d da ham demak elektron bo'lgan hop 5 ta bo'lishi kerak 1 2 3 4 5. aha bu yerda demak 5 ta de orbital gibridlansa agar gibridlanishda ishtirok etayotgan orbitallar bitta s demak 3 ta de p va bitta d bo'lishi kerak shunda hammasi bo'lib 5 ta orbital bo'ladi va bitta s 3 ta p va bitta d bo'lsa agar s p uch uchta p va d demak s p uch d bo'ladi gibridlanish turi demak Uh, uglerod to'rt xloridda oltingi gurt sp p uch d gibridlangan bu yerda mana d javobda ko'rib turibmiz sp uch d bor endi uglerod ikki xloridni ham xuddi shunday qilib tahlil qilib chiqamiz ikkita sigma bog' va oltita elektron oltidan ikkini ayiradigan bo'lsak to'rt qoladi va bu to'rtta elektron ikkita mana bunaqa orbitalda juft ko'rinishda joylashgan bo'ladi demak ikkita orbital juft elektronga ega va ikkita sigma bog hosil qilishda ishtirok etgan orbitali bor ko'rib turibmizki bular toq sigma bo hosil qilishda toq elektronlar ishtirok etadi juft elektronlar esa ishtirok etmaydi yoki e toq elektronlar pi bo hosil qilishda ham ishtirok etishi mumkin bu yerda ko'rib turibmizki pi bog yo'q demak mana bu yerdagi to'rtta orbital gibridlanadi sigma bog hosil qilishda ishtirok etgan ikkita va juft elektron bog'lanishda ishtirok etmagan ikkita juft elektron bittadan orbitalda joylashgan to'rtta orbital demak bu s p uch gibridlanadi to'rtta orbital bo'lsa agar s p uch gibridlangan bo'ladi ya'ni bitta s uchta p to'rtta orbital bo'ladi o'shanda demak d javob to'g'ri bo'ladi